Mana 16 aprel, soat kechqurungi 1:00. Bugungi история mizda aytgan edik, yangi partiya jo'jalarimiz keladi deb. Mana jo'jalarni hammasini joylashtirib, chiroyli qilib qo'ydik. Bu yerda sotiladigan jo'jalarimiz bir haftalik, 15 kunlik jo'jalar bor sotuvda, ko'rishingiz mumkin. Mana Jersey gigant zotli jo'jalaridan bor. Ancha katta-katta bo'lib qolgan, 15 kunlik bo'lib qolgan. Bu yoqda mana qora shahzoda jo'jalarimiz sotuvga chiqadi. Bugungina inkubatordan chiqdi, joylashtirib qo'yganmiz. Qora shahzoda zotli jo'jalar, gigant qora shahzoda zotli jo'jalar. Bundan oldingi videolarga o'tsanglar, hammasini ota-onasini qo'yib qo'yganmiz. Bu video экстренный qo'yilayotganligi uchun montaj qilmasdan shundoq qo'yib yuboramiz. Mana bu yoqda ham jo'jalarimiz bor. Mana bu yoqda Jersey gigant jo'jalaridan bor, ko'rishingiz mumkin. 100 taga yaqin Jersey gigant jo'jalar bor. Bular ham inkubatordan bugungina chiqdi. Bu yoqda hamma jo'jalarimiz sotiladi. Bizada qora shahzoda, Jersey gigant, avstralorp zotli, sertuxum avstralorp zotli jo'jalaridan bor. Bemalol aloqaga chiqib turasizlar. Ekranda nomerlarni tashlab qo'yamiz. Nomerlarga telefon qilishinglar, Telegram, WhatsApp yoki Instagram directga yozishinglar mumkin. Mana jo'jalarni hammasini chiroyli qilib joylashtirib qo'yganmiz. Zotlar bir-biriga aralashib ketmaydi. Hammasini alohida-alohida qilib boqiladi. Olganinglardan keyin ko'rsatilgan narsani bolalari chiqadi, Xudo xohlasa. Ota-onasi ko'rsatiladi, o'sha narsani bolalari bo'ladi. Boshqa narsa bo'lmaydi. O'zbekiston bo'ylab chiroyli qilib yetkazib beramiz. Доставка xizmatlari bor. Shunaqa коробка larga chiroyli qilib joylab beramiz. Bemalol aloqaga chiqsanglar, chiroyli qilib yetkazib beramiz. Ekranda nomerlarga telefon qilaverasizlar. Xayr, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sizlar To'qchilar kanalida bo'ldinglar. Kanalga obuna bo'lib qo'yishni esdan chiqarmanglar.